Rozgo'ylik omonat. Yolg'onchilik xiyonat. As-sidqu amana val kadibu xiyana. Mashhur qissa, hamma eshitgan, o'rni kelganda takrorlaymiz. Umrini o'g'irlik bilan o'tkazgan odam ana shu o'g'irlik qilib yurib bir odamni o'ldirishiga ham sabab bo'ldi. Qotillik ham qildi. Tutishdi. Qotillik qilganligi uchun qatl qilinishligi kerak. Uni qatl qilishligi uchun hukmni ijro qilgan olib chiqishdi. Shunda oxirgi tilagi so'raldi. Onamni bir ko'ray dedi hali o'g'ri. Ma'qul talab, onasini ko'rgizib olib keldi. Onasi yana kelganda tilingizni chiqaring, tilingizdan bitta o'pib olay o'limimni oldin dedi. Tilini chiqarganda shat tishlab tilini uzib yerga tashlab yubordi. Onasini tilini uzib tashladi. Nima dedi? Law lam yakun hadha al-lisan mushajjian li fil jaroyim ma faqattu hayati. Agar mana shu til meni gunoh ma'siyat qilishlikka shijoatlantirmaganida hayotimdan ajramagan bo'lardi. Bu nima qilganida bu? Bu tuxum o'g'irlaganida. Shu ko'chaga qadam bosib chiqib, qo'shinnikiga kirib tuxum ko'tarib chiqqanida, hayotida o'g'irlikni boshlaganida. Lekin bilmaydi o'g'irlik ekanligini bu bola. Bu bola kichkina, o'g'irlik nima, to'g'rilik nima bilmaydi, bilmay qilib keldi. Ona alhamdulillah, bolam katta bo'lib ko'chadan uyga rizq topib kelyapti. Keyinchalik bu tuxum tovuqqa aylandi, qo'yga aylandi, xullas katta-katta ishlarga aylandi. Kim boshladi bu ishga? Ona boshladi. Agar shu til meni gunoh qilishlikka shijoatlantirmaganida men hayotimdan ajramas edim dedi. Agar yoshligida tushuntirib qo'yilganida bu narsa mumkin emasligi, haromligi, shu ishga yana davom etib kirishib ketmas edi. Demak, rostgo'ylik omonat, yolg'onchilik xiyonat. Bu ona xiyonat qilgan edi bolasiga. Harom ishni yaxshi ish deb yolg'on gapirgan edi. Bolasini o'g'irlikka ona o'zi o'rgatdi. Shuning uchun o'zini bolasini kamiketigi bilan, ehtiyoji bilan ishi bo'lmagan ota. Nimang bor, nimang yo'q, nima kaming bor, birodan bir narsani tortib olmagin, bir narsani o'g'irlab kelmagin. Ota agar parvoz qilmaydigan bo'lsa, bola ko'chadan topib boradi shu ehtiyojini. Bolangizni qo'lida bir narsa ko'rdingiz. Siz pul berganingiz yo'q. Telefonmidi, ruchkamidi, kitobmidi, nima edi? Sizdan pul olgani yo'q bunga, lekin qo'lida turibdi. Qayerdan olding? So'rang, so'rang. Chunki katta gulxan ham nimadan boshlanadi? Kichkina uchqundan boshlanadi. Kichkinagina tikan birodarlar qo'lga kirsa, oyoqqa kirsa qon oqizadi, jon doritadi. Shuning uchun nazorat qilishlik kerak bo'ladi. Fazilatlarning onalari rozgo'ylik va omonat. Fazilatlarning onalari rozgo'ylik va omonat. Mana as-sidqu manjat deyiladi arab tilida. Rozgo'ylik insonni najotga boshlaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalari mana hamilar yaxshi bilasizlar, Habashistonga hijrat qilishgan. Birinchi hijrat Habashistonga bo'lgan. Ja'far ibn Abi Talib va boshqa sahobalar. Quraysh mushriklari ularni Habashistondan olib kelishlik uchun ikkita Qurayshlik kishini